Qo'llaysizlar, men sizlar bilan Parabol. Xullas, bu yangi video. Obuna bo'linglar. Hali ham kech emas. Zo'rg'a qaranglar. Bu esa bu yoqqa, bu esa bu yoqqa qarab qoladi. Xullas, bo'lmasa hozir bitta narsa qilay. Keyin video boshlandi. Bilsalaring, oldingi videoda hacker keldi. Shartini bajardik. Shartini bajardik, narsa oldik. Xo'p, bola pul berdim. Shaharga borib narsani maza qildim. Hozir esa poyezdni tozalash kerak. Hozir yo'ldan ketdik. Nima? Hacker, yana senmi? Ha, yana men. Nimaga kelding? Bitta maslahat bor. Qanaqa? Sen jitellarni o'ldirsang, undan epic narsalar tushadi. Nima? Jitellarni o'ldira olmayman. Keyin men qamalib ketaman-ku. Qamalmaysan, ular yana spam o'tiriladi. Keyin hech narsa bo'lmaydi. Bo'ldi. Ular keyin nima qilishim kerak? Undan 1/4 qismini menga berasan, 3 qismi senga. Menga? Bo'ldi. Hozir poyezdni tozalay keyin. Maylimi? Mayli. Yo'q. Jitelni o'ldirsak epik narsa beradi. Birinchi marta eshityapman, ey do'stlar. O'zimizni jitellarni o'ldirsak epik narsa berar ekan. Hozir aynigan chiqdi va men bo'lmasam tezroq qolaydi. Bankga hozir tez yig'ishtiramiz. Yegash tap. Hozir tez eksak. Epik narsa nima tushadi? Jitelni merga beray. Kirsam bo'ladimi, mer? Ha, kiraver, Probol. Qandaysiz, yaxshimi, janob mer? Salomatliklar yaxshimi? Ha, yaxshi. Men narsalarni olib keldim, solay. Oldingi narsalar sotilmadimi? Hammasini soldim. Oldingi narsalar sotilmadimi deyman. Ular turibdi zaxiraga. Ha, yaxshi. Mening oyligim ketdimi? Yo'q, bo'lmagan. Bu bo'sh. Oyligim keldimi, janob mer? Ha, o'g'ling yana bizlar bo'lgan shu. Bu mana shu bir stak mangami? Ha, senga o'g'laydi. Rahmat. Mayli, janob mer. Mayli. Bu yerda qo'yinglar. Men hacker bo'lmasin. Xullas, sandiqda nima bor? Orujni olib kelmadim, hech kim eshitmasligi uchun qilich olib keldim. Qilichda chopasan bitta. Bo'ldi, hozir ochaman. Qilich. Qana boshladik bo'lmasam. Lekin bekor qilyapman-da. Qandaysan, jitel, zo'rmisan? Ha, yaxshimisan, Probol. Boshini maza qilaman deyman. Ha, sotib yubordim. Lekin kechir. Nima? Ha, qildim dey. Nima qilyapsan? Epik narsa topdim. Totem berdi bizga. Ketdik, asta-asta o'ndiramiz. Xaker, gaping rost ekan, epik narsalar beryapti. Ha, man senga nima dedim? Hozir qo'ying, житель larni ham asta-asta chopaman. Qanday житель zo'rmiz? Ha, zo'r. Lekin bitta narsani ham uzr. Nima qilyapsan? Uzr. Uzr. Изумруд. Mir ko'rmadi. Bu житель larga tengmi o'zi? Passan haykalda. Qamayman. Hozir ana og'zini boyladim. Endi gapira olmaydi. Yana totem. Faqat totem, изумруд beradimi? 3 ta o'ldirdim. 3 tadan 4 ta narsa chiqdi. Bular ko'rmasa, bularni o'ldirsa, hammasi ko'rib, merni oldiga yugurib keladi. Keyin men fosh bo'laman. Shuning uchun ularga tegmasligim kerak. Qanday житель, zo'rmisan? Ha, zo'r. Og'zingni mahkam yopib tura olasanmi? Ha, nima uchun? Kerakda, yopib tur. Yana totem. O'sha totem beradi. Yana totem. Totem beryotibdi. Lekin spam bo'lib qolsin. Loy. Житель lar, qandaysizlar? Bu loyda nima qilasizlar? Endi turadi, kerak bo'lib qoladi. Qo'lingda qilichmi? Yo'q. Bu oddiy o'yinchoq. Mana urib ko'raymi? Mana. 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 Nima qilyapsan? Hech narsa, biroz o'yinchoq bu, qara. Ta'sir qilmayaptimi? Oh, oxirini ham o'ldirdim. Qara. 3 ta изумруд. Bitta totemni qo'lga qo'yib olaman. Ana endi o'lmasman. Xullas, ketdik. Endi xakerga beraman. Qo'rqmasin житель lar, bo'laylik. Men o'lmasman, chunki qo'limda totem bor, totem. Xullas, haker mana narsa berdi, faqat изумруд bilan totem berar ekan. Bilmasam, epik narsa berish kerak, lekin bu totem yasash qiyin-ku, totemlarda shu ham bo'ladi. Ha, bo'ladi, sanaqa mana o'zing aytganingdek to'rtdan, uzr. To'rtdan birini solaman. Mana qiliching. Изумруд ni bitta, mayli, yana bitta totem. Bu ishni a'lo darajada bajarding. Oh, bo'ldi. Xullas, bu ishlarni men qilganim yo'q, hech narsa ko'rganim yo'q. Hech narsa qilganim yo'q, короче, men. Totem. O'chirmas. Solib qo'yamiz. Deyib qo'yay, sal endi ko'proq bo'lib turishi uchun-da. To'g'rimi? Ana. Kompyuter bor edi. Ana, sotdim-ku. Shaharga borib hamma narsani sotib ketdim. Xullas, shu video tugaydi, do'stlar. Mayli, xayr. Videoga obuna bo'linglar, like bosinglar. Like bosinglar va obuna bo'linglar. Videolarda sizlar uchun tayyorlayapman men. Nima o'tirmaydi unga? Mana sizlar uchun videoni tayyorlayapman. Sizlar uchun obuna bo'linglar. Portalchani qaranglar, qanday zo'r portal. Sizlar uchun hammasini yasadim. Obuna bo'linglar. Xayr, bo'lmasa men uxlayman. Xayr, videoga obuna bo'linglar va like bosib qo'yinglar. Texnologiya zo'r bo'ldi. Hozir yana bir marta qaraydi. Ух ты. Men qayerdaman? Xullas, obuna bo'linglar, ey. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli, xayr. До свидания, друзья, deydi-ku. Obuna bo'linglar, xayr.